Вообще обзор qilishga qo'yishmayapti. Endi kiyib chiqsam, kimdir turibdi. Mayli, Xudoga shukur kelganiga-yu, lekin bu go'zalliklarni sizlarga ko'rsatmasam qandoq bo'larkin? Mana bu go'zallikka qaranglar, вообще zo'r. Shimi o'sha gap, har doimgidek высокий посад man albatta qayirib qo'yman. Hamma yog'i rezinka, итальянский trikotaj qizlar. Bundoq qilsanglar sal tushadi. Chiroyli, a? Вообще zo'r. Mana bu yerda ham bittasi o'tiribdi hozir. Huytni boring. Ana o'tkazib klientni klientni o'tkazib qo'yib обзор qilyapmiz ana endi. Ha. Zo'r, a? Lampaslarni qaranglar. Lampaslarni zo'rligini qaranglar. Вообще bu juda ham chiroyli. Hozir shungacha agar mabodo mana bu bomberni kiysak qandoq bo'larkin? Bo'lmaydi. Lekin bo'ladi. Bo'ladi, tushadi chunki. Вообще tushadi. Shokolad. Hozir. Mana. Siz bahorga tayyorsiz. Bemalol kiyinib mana shunaqa yuraverasizlar. Ko'rdinglarmi? Kimga qanaqa bilmadim, men kiyurgan bo'lardim shuni. Qizlar. O'sha gap. Eng zo'r narsalar faqat mani do'konimda deyman-ku, sizlar bilasizlar buni. Kutamiz.